Men Almazbek bo'laman. Bugungi videomizda suruv qilamiz va bugungi videoda gapiradigan gaplarimiz juda ham ko'p va nimaga anchadan beri video qo'ymayapman desalaringiz, o'zingiz bilasizlar. Endi chorak oxiri BSBlar ko'p bo'ladi yo CSB, BSB degan narsa chiqqan bo'lsalari, shunaqa narsadan ko'p bo'ladi bo'ldi. Unga esa tayyorlanish kerak, to'g'rimi? O'shanga endi biroz video qo'yamay qolaman va skin almashdi va versiya ham almashdi. Versiya 21.21.120 W nima deb короче shunaqa gaplar bo'ldi. Nimaga oldingi videolarimni o'chirib tashlading desalaringiz, men endi hardkorchik bo'laman. Hardkor. Hozirgi videomiz ham hardkor. Va bu merni birorta ko'rmagansizlar, bilaman. Bu merni o'zim 5 vaqtim bo'lgan paytlardan bir 20 minut, yarim soat bo'lgan payt, o'sha paytdan beri o'ynayman. Va bizada 22-kun va juda ham zo'r joyda biza. Zo'r degan ma'nosi mana bu yerni landshafti juda ham tekisda bo'ldi. Buni qaranglar. Tekisligini qaranglar. Yana tayga o'rmonlari juda ham yoqadigan o'rmon men uchun. Buni qarang. Yer juda ham chiroyli va juda ham tekis joylashgan bu qishloq. Endi tekis emas, bir ikkita joylarni o'zim taxlaganman. Ana masalan ana bu yerni endi bu yerni 22 kunga nimalar qilganimni ko'rsatib chiqaman. Va hardkorda bo'ldi. Hardkorda. Bizda trasnik ferma bor. Birinchisi. Ikkinchisi kichkinagina o'zimizga mos nima bor? Fermacha bor. Keyin shuncha vaqtga bitta shuni qildingmi deysiz mumkin. Lekin bir o'rmon daraxtdan to'lib ketgandi bola va endi o'shani daraxtini ko'rishingiz mumkin. Buni qaranglar sizlar ko'pligini. Endi bundan biza bugungi videodami yoki boshqa videodami va bu yerda chiqqan loylar va bilasizlar, bu yangi versiyada bo'lgani uchun bizada medni branya va medni instrumentlar, ya'ni misdan tayyorlangan hamma narsa bor va ikkita mod bo'ldi. Bittasi mana bu faqirga qishloqini soladigan mod, bittasi esa animatsiya mod bo'ldi. Bilasizlar, men animatsiya modsiz yashay olmayman. Shu teksturalarni, hamma narsalarni shu o'zimizda animatsiya mod tayyorlagan va bu juda ham mazza beradi odamga, to'g'risi. O'sha uchun ham mazza qilib sekin-sekin o'ynadim. Chunki to'g'risi hardkorga birinchi marta o'ynashim va birinchi marta kerakchi o'ynashimga kerakchi va o'shanga qarab nima qilishga kerakchi deydi, ehtiyotkor bo'lib yashadim. O'sha uchun ham lekin bu yog'i unchalik ham yaxshi emas, lekin sherni o'zi ham bizga bemalol yetadi. Ana bu yog'ini sal tepaga ekan, o'zi shunday bo'ladi bizga. Keyin bittasidan chiqdi, anaqa o'zimiz uchun yeyishimiz uchun sladkий ягоды. Bu nima desam endi qulpnaymi endi kerakli shunaqa narsa mana shuni qilib berasizlar. Keyin olasizlar. Osongina qurilishi oson, lekin kerak emas. Qurilishi oson, lekin kerak emas. Ayniqsa vijivaniya qilayotgan paytlaringiz boshiga ovqat qidirishingizdan oldin, masalan ovqat bermaydi-ku, masalan cho'lga yo boshqa joyga yo, lekin meni biyomga ancha tayga biyomida bo'lsalar bunaqa narsadan tiqilib yotibdi.
Lekin men ko'p ishlatmadim. Nima uchun xo'sh? Nima uchun men bu merni sizlarga ko'rsatmaganman? Chunki men buni chala-chala o'ynaganman. Bittaga oldingi tutoriallarda o'ynamaganman. Shunaqa gaplar. Menimcha bu videoni chiqargan paytim skinni ya'ni ana kanalni previewsini o'zgartirmagan bo'lsam kerak. Chunki buni skinniga qarang. Bunday qilamiz. Skinlar mazani buni qarang masalan. Versity degan odam men hech narsasini o'zgartirgim kelmadi, chunki mana bu negerligini ataga o'zgartirsa bo'ladi. Lekin bu nimaga oq bo'lsa ham juda ham oq qilib ko'rsatadi, chunki bilmadim nimaga endi. Короче, bagni endi shunday. Bag shunaqa gaplar bolalar. İçimdagi bor narsani to'kib bo'ldim. Ana endi bemalol saydilar. Endi biza o'lik temir bilan yegan emas. Temir bilan yegan emas biza. Shuning uchun men oldin mana yo'ldagi uylarni hammasini olib chiqarmalardim, chunki o'zi shundoq ham tekis joy va lekin ana bu uylarni olib tashsa agar juda ham tekis bo'ladi. Menga o'shanisi kerak, o'zi uy uchun joy kerak. O'sha uy qurish uchun joy kerak. O'shanga beraniko joylashgan uylar ham bor. Men tekislagan mana joy qolib ketdi. Tekislagan payt mana shu uylar yer tagiga kirib qo'ygan, ya'ni bitta qavat pastga bo'lgan uylar, o'sha payt pastga tushib qolgan, bir xillari bitta tepaga. O'sha uchun ana bu ikkita pastga tushib qolgan uylarni olgim kelmoqda. Yo'qmi? Joylashgan joy. Ana bu ham joylashgan joy yo'qmi? Ba'zan tagiga unsi. Ba'zan orqasiga turib shunday yo'qmi? Keyin bedan loylar keyin biza zagon ham qilishimiz kerak, ya'ni nima desam hozir men ikkita jekelni o'zimni va yangi betiga yetgandan keyin sezib turibman, musiqa bor, chiroyligina odamlar kayf yurtiradi, yana ishtiyoq yurtiradi. Super biskit yasa
nimaga hammasiga tupurib qo'ygan holda sandan uyimga olaman. Bu lekin mana bu medniydi. Mana shu medniy narsalar yaxshi degan. Menga yoqdi. Lekin proshnosti unchalik yaxshi emas. Хотя брание bor hozir bizda. Хотя бы deyman o'sha uchun. Brание bor. O'shani unchalik qo'shimcha bo'ladi. Ana Minecraft'imda bosib tursangiz berilgan o'sha daraxtdan to'lib ketgandi va o'sha uchun ancha vaqt o'rnadan yerni tekis edi. Bo'lsa shu daraxtlar bilan juda ham g'alati ko'rinadi. O'zi boshiga hamma daraxtlarni olib chiqaman degan narsa bor edi. O'shani olib chiqib qarasam agar почти bir xil nimada turibdi-da, blokda turibdi. O'shandan keyin o'zi lekin anaqa mis narsalar mis o'zi hammadan to'pa biladi. Masalan, yerni kalab to'psalardan hammadan to'psadi. O'sha uchun ustamali ko'p narsa temirdan ustamadi. Temir o'zi to'qqiztagina temirim bor edi. Uni ham bittasi yalingan tushgan, bittasi to'poladi. Ancha sayohat qilib yurdim. Birinchiga boshiga to'pladimda kelinchi. Shu to'plamadim, uyga to'pdim. Uylarni qordan qilingan uy. O'shani to'pladim. O'shani ichiga ham jetalar bor debdi. Bittasi zombi, bittasi oddiy. Uyga ham kirib ko'rdim, menga yoqmadi. Unga hammasini ko'paytirib chiqish kerak. O'zi boshiga ham yoqmasdi. Unga yana kitob sotib olish kerak, boshqa qilish kerak. Kitob demak. Bet yotoq sotib olish kerak, yotoq craft qilish kerak, yoqmaydi. Yirmi besh kun yashayman dayu. Keyin sizlarga ko'rsataman. Maylimi? Shunaqa demoqchidim. Shunaqa qilaman, xafa bo'lmaysizlar. Endi har doim vaqt topilmaydi. O'zi chiqarishadi, ko'rsatadi. Birinchi navbatda o'sha uchun amoqchiman. Oldin qilib bermadim. Shu jetelni olganlaridan keyin qolgan paytlari biskvitli shu nima deydi? Nimalar yo'qolib qoladi-da. Qolgan biskvitlar yo'qolib qoladi. Chelaklar yo'qolib qoladi. Super biskvit deydi. Super chelaklar yo'qolib qoladi. O'sha uchun shunaqa ham qilish kerak. O'shani ham yo'qotmay degan maqsadda shuncha qilmaydim uni. O'sha uchun qayerdan bilaman.
degan narsalarga kelganmiz bular. Sekin. Sizlarga savolda bo'ldi. Sizlarga 15 minutdan qilganim yaxshimi yo 20 minutdanmi yo yarim soatdanmi yo 40 minutdanmi yo 1 soatdan qilganim yaxshimi sizlarga? Yo chiqmagan yaxshimi? Short chiqarganim yaxshimi? Yo bir short chiqaring desa, bemalol. O'zlaringiz qilaylaringiz. O'z kesalarga ham yaxshi bo'ladi bilib qo'yadi. Mana qanaqa video chiqarganim yaxshi, qancha vaqtga chiqarganim yaxshi bilib olaydim. O'shanga qarab o'zimni ishlarimni plan qilaveraydim. Kommentariyaga yozsalaringiz yaxshi bo'lardi. Bitta uy yo'q topdik. Tek qilamiz hamma joyini, keyin xohlagan narsamizni quraveramiz. Menimcha bittani olsak bo'ladi. Sal qo'shsa bo'ladi, lekin yana qanaqa mod qo'shishimni yozsalar yaxshi bo'ladi valla. Chunki men hech bilay qanaqa mod qo'shishni maslahat bersalar yaxshi bo'ladi. Keyin horror video chiqaraymi, horror survival video chiqaraymi bo'ladi yaxshi. Horrorga bir ikki modlar bor bilaman. Hamma modlari meni Telegram kanalimda bor. Kirib qo'shilib qo'yishlaringiz mumkin bemalol. Ссылкасini esa ana undan topsalaringiz bo'ladi. Kanalimni, videoni emas, kanalimni anaqasiga. Ссылкасida, kanalimni ссылкасida. Yana degan joyga bo'lsalaringiz, ekran bor. Kanal tarifi yaratilmaganda bo'ladi. O'sha uchun kanal videoni ссылкасиga qo'ya olmayman. Mana bitta narsa qiziq turibdi. Ovozimni olyaptimi yo'qmi? Ha, olaykon ekan, yaxshi. Davom etamiz valla. Olaykon deb. Ha. Loyiting keladigan, to'g'rimi bular? Yok, hiç gelmedi de. Ama bunların birini yok, kellesiydi. Kelle kompütür kelle değil. Bayağı sosya. Güzel ziler ziler. Hiçbir şey olamaz. Kesiyor, makasla yemede. Yes, aslında bir uyu. Ama temperaturan kalın geçerler. Programa ne adam bu? İtmedi. Bu şekilde. Ne yapalım? Nasıl yiyecek? Silajang yapılan görmezsek. Saya bilmaysiz ama har doim qishloqlarni istagan. Biladiganlar ham mumkin, chunki men oldinam faqat shu qishloqlardan istagan. Chayishmaligini bilayko'rlar bu.
qayerdadir yo yana yo торговый center qilishimiz kerak. Ya'ni sotuv joyi qilishimiz kerak. Shuncha joyga bizda yer ketamiz. Chop yo'qal. Shuni pasa bo'lmaydi. Врачки ще раз це грати жовті. Так. Май. Врачки asлагadi jo'qaygan chunki yana 2 kilometr joyni bosib endi men nima qilmoqchiman? Hamma narsani qo'ymoqchiman. Joyga turadi. Sundukda bile bizda bolla. Toshkentga ketdi. Hadi. Turli bir ishga endi terlagan mollar yurmagan mollarga qo'ymay qancha boradi-ku? Yo'q, mushuk emas. Ne diyor? Prям Tavuk balığı. O ana koyla da böyle. Okey kan ana okey. Ini ana bosa. Sekarang ada sudah. Ini masih Judayam mushuk. Oddiy mushuk. Sanki yana qanaqa hayvon bor deyiladi. Menga eng ko'p mol kerak. Chunki undan ham to'yimli ovqat tushadi, ham ko'zasi tushadi. Shunaqa bor. Kim bor deydi.
bitta qo'y uchun bunaqa syurprizlar kerak emas. Boshqa bu yoq tarafga kimda? Jidel kerakmi bizlarga? Molmi? Ayyo, molmi deyman. Qayerda tegansizlar dedilar? To'g'ri ketaman. Biza faqat qo'y bilan navonga zagon quramiz. Yana zagon qafas quramiz. Qamoqxona. Palka biza palka olamiz. Boshqa kerak narsa yo'q menimcha. Ish qo'ymasa kerak. Ota ana shunday lyuklardan qilsak ham bo'ladi. Deyta shunday qilaylik. Birinchi marta unaqa narsa qilmoqchiman. Qilaman. Слишком далеко вот. Вот я нажимаю вот. Endi lyuklarni yasaymiz. Lyuk. Yiloviy lyuk. Bularni archalik lyuk yasayotganmiz. Bu yoqdan uchga qilamiz. 5 7 sakkiztaga yana taqayamiz. Shunaqa narsa ko'radim. Aytishlaricha bedansan bemalol taqilmasam degan mol qo'ylar menga ko'rmagan degan narsani eshitib ko'radim. Bilan eshitamiz. Lek bu bilan ishlash istadan chiqasan. Lekin buni yomon tarafi qishloq qiladi, sakrab kelishi mumkin. Sakrab kiradi, qaytib olmaydi. Ajab. Ajab, katta. Yarim soat endi bo'libdi vallahi. Lyuklardan sekishamiz. Yetti bo'lsaga bizga shu 20 yetish kerak. To'g'ri yo'qolish kerak-da, shunga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Masalan, bunaqasiga qilsalar, buni ochiradi-ku. O'shanaqa ochilmasligi kerak-da.
qizig'i mana endi yopish kerak. Endi ortiq bo'lagan. Nolagan qafasdan joyga o'xshaydi. Izzat. Mana işte kroptimi? Bani yine çıkılagan ko'ramiz. Endi chiqilishi ham mumkin. Buncha qilgan. Hay. Mayli, nima deymiz? Omadimiz yurishmaydi. Boshqacha qilamiz endi. Ortiqcha craft qilaverdim. Qachondir kerak bo'ladi diyorum. Kerak bo'lgan joyga qo'ydim. Cristiano qachon o'ynaysizlar? Nasralarni to'g'rilab bilagan. Shuncha paytdan beri men kirib, uni bilmay yurganim bor-ku. Men alam qildi. Yangi Minecraftda bo'lmadi. Versiya o'zgarganiga nasralarni o'zgartirganlar. Nima hozir bitti. Bo'lishi mumkin. Iya. Sangat emas edi. Men shunchaki yopmoqchi edim. Degan atak chiroyli ham chiqadi deyishim mumkin. Men garantiya berish qiyin. Mana bedan bemalol o'tib bo'ladi. Juda shirin qilsam bo'ladi. O'zim shirin qilsam bo'ladi. Zerida. Yana zeri. Ye bırakır. Şimdi. Bal böyle çoklandı. Endi sargina qo'shtirib ishlayapti. Menimcha videolardan efekt chiqdi. Ko'pincha video yani zapis qilganda shunaqa bo'lyapti. G'alati yangi g'alati kunlarga. Suhbat bermayapmiz. Sovuğumuzni anavi kelib ketdi. Kuchugina yanda yig'ildi. Lisa berib ketdi. Qanday? Mana demaydi. To'xtama. Mana sen отдельный joy taxlagan ekan. Sana keldi. Yamazam.